hozirgi kunda Xitoy O'zbekistonga shunaqa tezda kirib kelishni boshladi. Почти ko'p xalq уже qo'rqib qoldi bu narsadan. 1 yillik kursni o'qiyotgan mobayningizda, til o'rganish mobaynida nima qiyinchiliklar ko'rdingiz? Baribir boradigan odam qo'rqadi-da, boraman va u yerda nima qilaman? Men qiynalaman, aniq qiynalaman deydi. O'sha qiynalishida nima ko'proq uchraydi? Sizlar borgansizlar, baribir sizlar bilasiz. Xo'p, men eng kam rasxod qilganman o'sha payti. Ba'zilar bu narsani fake yoki qanaqadir narsa deb o'ylashi mumkin. $50 ga men 1 oy yashaganman o'sha payt karantinda. Shuncha o'qidingiz, diplom, qaytish sababi. Assalomu alaykum, bizning kuzatuvchilar, Study Bridge muxlislari. Bugun sizlarga Xitoyning qisqacha va Xitoyning hayotini va uning sharoitlarini qisqacha yoritib berishga harakat qilamiz. Meni ukam Javohir hozir chaqirganman. Bu Xitoyda 1 yil til kursi va 4 yil bakalavr universitetini tamomlagan talaba desa ham bo'ladi, lekin u bitkazib bo'lgan. Javohir, xush kelibsiz. Charchamayapsiz, yaxshimisiz? Rahmat. Javohir, birinchi savolim, meni o'zi sirasi shunaqa, bizning kuzatuvchilar bizni bilishadi ko'pincha. Sirasi savolga o'tib ketib qolaman. Nima uchun siz Xitoyda o'qidingiz, aynan Xitoy tilini? Chunki men eshitishim bo'yicha sizni men o'qib chiqqanimda ingliz tilidan xabaringiz bor ekan. Shunaqa. Xo'p, imенно Xitoyni tanlashimdan sabab asosiysi birinchi iqtisodiy rivojlanish bo'yicha dunyo bo'yicha top birinchi davlatlarga kiradi. Misol uchun texnologiyalari, misol investitsiya, har xil yo'nalish bo'yicha yirik korporatsiyalar, misol uchun zamonaviy ta'lim, o'sha narsalar menga yoqqani uchun men Xitoyni tanlaganman. Boshqa davlatlarda ham ta'lim yaxshi? Yo'q, yaxshi. Bu qanday tushuntirsam bo'ladi? Misol uchun rus tilini ko'pchilik biladi, ingliz tilini ko'pchilik biladi, lekin Xitoy tilini unchalik ko'pchilik bilmaydi. Men shtob o'zimga shunaqa plan qo'ygandim, yoki Koreya yoki Xitoy. Koreya ham 50-50 edi. Koreyaga borganimdan keyin Koreyada bilasiz, o'ziga ishlash bo'ladi, ishlasa bo'ladi, lekin Xitoyda unchalik ishlar bo'lmaydi. O'sha uchun ko'proq til o'rganish maqsadida hamda ta'lim olish maqsadida Xitoyni tanlaganman. Qancha ko'p puling bo'lsa, o'zbeklarda ham qilgan. Ha, shunaqa. Qancha ko'p puling bo'lsa, misol uchun ko'proq ishlasang, ko'proq pul topasan. Hozirgi kunda zamon o'zgarib boryapti, odamlar ham o'zgarib boryapti. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'p o'zbeklar уже bilimga ko'proq urg'u berishni boshlashdi. Ha, shunaqa. Nima uchun? Misol uchun ingliz tili bor, misol uchun to'g'rimi? Ingliz tilini ko'pchilik biladi. Misol uchun qancha odam ingliz tilini biladi? O'zbek xalqining o'zi bir 50% dan yuqori bo'lsa kerak, talabasi ingliz tilini bilish darajasi ham yuqori. Shunaqa bo'lsa kerak. Misol uchun yoshlar talabalarni 50% O'zbekiston aholisining 50% deb oladigan bo'lsak, o'shani 30% ingliz tilini biladi. Ha, shunaqa. Lekin ular ko'pincha siz ham bilasiz inglizchani, lekin Xitoyga borib turib Xitoy tilini o'rganasiz. Shunaqa. Endi savol tug'iladi-da. Baribir talabalar bor, bormoqchi bo'lganlar bor, yoki til kursiga boradiganlar bor, kuzatadiganlar bor. Nima uchun bu ingliz tilini shuncha o'qidi? Tekinga o'qimagansiz, baribir pulni to'lagansiz, o'qigansiz, lekin Xitoyga yana boshqatdan pul to'lab turib yana o'qigansiz. Xitoyda men o'zim qiziqishim bor edi, kompyuter yo'nalishi bo'yicha, kompyuter science ya'ni. O'sha sohani qanday tushuntirsam bo'ladi? Xolos, u sohaga ingliz tili zarur. U sohaga ingliz tili zarur. Biz O'zbekistonda ham boyaginday krujokka borib yoki boshqa joyga, litseyga, kollejga yoki Angliyaga ketib yoki boshqa joyga ketib o'qigandan ko'ra, o'zingiz bilasiz, kompyuter sohasi bo'yicha, boyagina programmistlik sohasi bo'yicha top 1-o'rinda Xitoy turadi. Boyagi kod yozish bo'yicha, misol uchun deylik, qanaqadir narsalar chiqarish bo'yicha, hammasi bo'yicha, kompyuter bo'yicha 1-o'rinda. Men nazarim shunaqa bo'lgan, endi men o'zim tushuncham shunaqa bo'lgan. O'sha uchun men Xitoyni tanlaganman, eminman. Misol uchun Koreyani ham tanlashim mumkin edi, boyaginday Koreyani tanlashim mumkin edi yoki boshqa davlatni tanlashim mumkin edi. U davlatlarga borgan taqdirimda boyaginday baribir erkak kishimiz, uydan pul olmaymiz yoki boshqa narsa qilamiz degandan keyin ishlashga majbur bo'lasiz, ishlaysiz, o'qish примерно 2 yoki 3-darajali bo'lib qoladi. To'g'ri. O'sha uchun. Endi Javohir, endi bu siyosat emas, prosta shaxsiy fikringizni bilmoqchimiz. Hozirgi kunda Xitoy O'zbekistonga shunaqa
tezda kirib kelishni boshladi. Почти ko'p xalq уже qo'rqib qoldi bu narsadan. Kimdir uni to'g'ri tushunyapti, kimdir uni noto'g'ri tushunyapti. Ya'ni Xitoy O'zbekistonga kirib, kerak bo'lsa yerlarni sotyapti, kerak bo'lsa uchastkalarni sotyapti yoki qanaqadir biznesga baribir rivojlantirishga o'zini hissasini qo'shyapti. Bu borada sizni shaxsiy fikringiz, ya'ni baribir siz Xitoyda yashagansiz, misol uchun 5 yil, 6 yil o'sha yerda yashagansiz, uni iqlimini, uni pagodalarini yaxshi bilasiz. Nimaga aynan O'zbekiston tanlashdi? Yo'q, aynan O'zbekiston emas, misol uchun qo'shni Qozog'iston yoki Tojikiston, Qirg'iziston har bitta davlatda men o'zim bilishim bo'yicha Afrikada ham ko'p davlatlarida bor xitoyliklar, xuddi shunaqa shu oqimda kirib boradi u yoqda ham. Dunyo bo'yicha Xitoyda aholi soni bo'yicha birinchi yoki ikkinchi o'rinda turadi, misol hozir Hindistondan keyin yoki oldinda. Xo'p, endi men O'zbekistonga kirib kelayotgan xitoyliklarni shaxsiy fikrim boyagina investitsiya kiritish bo'yicha, boyagina biznes rivojlantirish bo'yicha menimcha buni qoralashimiz, navrot oqlash kerak deb o'ylayman, yanada bilmadim. Aytmoqchi bo'lganim, ularda bitta narsa bor. Misol uchun men bu telefonni ishlab chiqaryapman, to'g'rimi? Yonimda siz borsiz, men telefonimni ko'ryapsiz-da, xuddi mana shu telefonga o'xshab birga bir ishlab chiqarasizlar, lekin ichidagi programmasini, dasturini menikidan kuchliroq qilib qo'yasiz. Ularda aytmoqchi bo'lganim, boyagina raqobat juda kuchli. Misol uchun hop xitoyliklar bizga kelyapti, har xil investitsiya qilib kompaniyalar ochish mumkin, zavodlar ochish mumkin. U bizlar uchun yutuq bo'ladi. Aytmoqchi bo'lganim, rivojlanish uchun investitsiya qilgan. Mayli, shunaqa ham deylik, misol uchun xitoyliklar zavod ochdi yoki qanaqa firma qildi yoki nimadir ishlab chiqarish qilmoqchi O'zbekistonda, yerini sotib oldi. Xo'p, mayli, qaysidir xalqqa misol uchun manfaat tegishi mumkin, ishchi kuchi berish. Shunaqa ish kuchi ham shunaqa bilan ta'minlash mumkin. Lekin ularning maqsadi O'zbekistonga kelib turib, misol uchun uni rivojlantirib, Xitoyga nima foydasi bor misol uchun? Keldi, misol uchun siz Xitoyliksiz, keldingiz, mana bizning yerimizga kelyapsiz, yerni sotib olyapsiz, shu yerga nimadir qurdingiz, firma yoki nimadir qildingiz-da, zavodni qurdingiz. Foydalanyapsiz shu yerdan, to'g'rimi? Sizga nima foyda? Shuni o'zingizni misol uchun Xitoy o'zida qilsangiz bo'lmaydi, Xitoy ham. Yo'q, shuni Xitoy ichida qilsa bo'ladi. Xitoyda raqobat birinchidan juda kuchli. Ikkinchidan yer yoki deb boyagina aytyapsiz, yerlarni sotib olishyapti deb, to'g'rimi? Xitoyda juda qimmat u yer. Bu yoqdan sotib oladigan katta, misol uchun 1 gektar yer deylik. Bu yoqda misol uchun 4 sotiq yoki 5 sotiqni summasiga to'g'ri kelishi mumkin. Bu yoqda bo'sh yerlar juda kam. Misol uchun bizada yerlar arzon, ham bo'sh yerlar bo'lgani uchun men nazarimda shunaqa. Ham yer narxi arzon, ham yerlar juda ko'p. O'shaning uchun shu narsani o'rganib, shu narsani bilib, o'sha uchun investitsiya qilmoqchi deb o'yladim men. Ya'ni rivojlanishda. Misol uchun boyagina o'zi qanaqadir narsalar ishlab chiqarsa, O'zbekiston o'ziga ham, keyin O'rta Osiyo bo'yicha ham. Hozir bu taktika, bu strategiyasi, bu taktikalarni hisoblab chiqadigan bo'lsak, hozirgi kunda agar bu Xitoy O'zbekiston kirib turib, har bitta viloyat yoki shaharda qanaqadir qurilish qilib yoki o'sha yerda rivojlantirish, siz aytayotgandek investitsiya kiritayotgan bo'lsa, demak har bitta talabamiz bizani hozir bitirayotgan, 10-11 bitiradigan yoki inglizlarni bitiradigan har bitta Xitoy tilini o'rganishi kerak bo'ladi. To'g'rimi? Nima uchun unaqa demoqchiman? Ertaga baribir o'sha yerga ishchi kerak, yoki qanaqadir o'sha yerda boshqarishimiz kerak, Xitoy tilini bilishimiz kerak hozir. Yo'q, yana xitoyliklar aksariyati, men o'zim O'zbekistonga kelganimga uncha ko'p bo'lmadi. Men aksariyatlari bilan gaplashib ko'rdim. Ular aksariyati boyagina rus tili yoki ingliz tilini bilib kelyapti bu yoqqa. Demak, xitoyliklar o'zi bu yoqqa kelishidan oldin yo rus tili yoki ingliz tilini bilib o'rganib keyin kelyapti. Siz aytayotganingiz boyagina 11da bitirib, misol uchun farzandlaringiz misol uchun 11da bitirib boyagina ishchi kuch emas, qanaqadir yetuk mutaxassis bo'lishi mumkin ularni qo'lida boyagina ingliz tilini bilib bo'ladi. Именно Xitoy tilini bilish shart emas demoqchiman. Lekin ko'pincha baribir Xitoy tiliga boramiz, misol uchun biz o'zimiz ham ko'p talabalar Xitoyga boramiz. Aynan o'sha top universitetlarga olib kirishga harakat qilib olib kiramiz. Misol shahar, yaxshi shaharlarga olib kiramiz, Guanjuoga olib kiramiz. Endi Guanjuo ham misol uchun biznes shahar hisoblanadi. Shunaqa. Ko'pchilik bizning o'zbek xalqi ham o'shani bilishadi, Guanjuoni bilishadi, biznes shaharligini bilishadi va talab shunga kuchli. Ko'proq biz o'sha yerga yuboramiz. Misol uchun men endi sizga bermoqchi bo'lgan savolim, Xitoy shahari ko'p-ku. Har bitta shaharda universitetlari juda ham ko'p. Har bittasining o'zining yo'nalishi bor, o'zining sohasi bor, to'g'rimi?
savolim. Misol uchun siz 1 yillik kursga borib 4 yil bakalavriat o'qigan bo'lsangiz, 1 yillik kursni o'qiyotgan mobayningizda, til o'rganish mobaynida nima qiyinchiliklar ko'rdingiz? Baribir boradigan odam qo'rqadi-da, boraman va u yerda nima qilaman? Men qiynalaman, aniq qiynalaman deydi. O'sha qiynalishni nima ko'proq uchraydi? Sizlar borgansizlar, baribir sizlar bilasizlar. Xo'p, qiyinchilikmi? Qiyinchilik birinchi o'rinda pitaniyadan bo'ladi baribir. Ya'ni pitaniya deganda nima kaloriyasi kamroq? Yo'q, kaloriyasi kam emas. Misol ularda boyaganda din bo'yicha misol uchun biz alhamdulillah musulmonmiz. Musulmon oshxonalar kam yo'qda. Aksariyat shaharlarda juda ko'p, aksariyat joyda juda kam. Imini men borgan joyda 1 yoki 2 dona edi. Men borgan shaharda o'zida. Bunaqa darajada ko'p emas edi. Unda ham Uyg'urlar bo'ladi, faqat shu Uyg'urlar lag'moni shunaqa narsalar. Men o'zi borgan paytim karantin paytiga borganman. Karantin paytiga to'g'ri kelgan men borishim. Men borganimdan keyin to'ys bir oydan keyin karantin boshlangan. To'shni 1 oydan keyin boshlangan. Shu bilan 6 oy men hech joyga ko'chaga chiqmasdan yashaganman o'sha yerda. Karantinda. Yotoqxonada. O'shanda yotoqxonadan ko'chaga chiqish mumkin emas edi bizga. Produktlar kelardi. O produktlarni boyaganda o'zimiz magazinga chiqib o'zimiz xohlagan narsamizni pulimiz bo'lsa ham ola olmasdik. U kelgan produktlar sotib olarmidi? Kelgan produktlarni ham boyaganda sotib olardik. O'shanda ham. Xo'p, men eng kam rasxod qilganman o'sha payti. Ba'zilar bu narsani fake yoki qanaqadir narsa deb o'ylashi mumkin. $50 ga men 1 oy yashaganman o'sha payt karantinda. U qanaqa bo'ladi? Misol uchun boyagina bizaniki 6 etaj yoki 7 etajli общага deylik. O'shanda yashaganmiz. Birinchi etajga keladi, produktlar keladi, sotib olamiz, o'zimizga kerakligini. 2 kunda bir keladi. Uni endi misol uchun xolodilnikka qo'ygandan ko'ra svejiy sotib olganingiz ma'qul. Svejiy olamiz, boyagina produktni, boyagina kartoshka, piyoz, sous, shunaqa tuxum, shunaqa narsalar. Bitta kartoshka, bitta tuxum. Yo'q, odamga unaqa cheklanmagan. Endi cheklanmagan. Где-то bir 4 ta 5 ta misol uchun o'shanaqa olinadi bir kunga. Bir kunlik o'sha pishirsangiz, shu bir kunlik yetadimi? Yetadi. Shunaqa 3 mahalga yetadi. Aytmoqchi bo'lganim shu bir marta olaman, bir marta sotib olaman, 3 mahalga yetadi. Bitta pishirib qo'yasiz. Bitta pishiraman, boyagina bo'lib yeyveraman. Keyingi produktlar kelguncha. Yokida boyagina produktlardan misol bezib ketasiz. Bezib ketganingizdan keyin 40 talik mana bunaqa katta idishda roltim bo'ladi. Ichida 40 ta pachka bo'ladi. Xuddi hot lunchda anasida korobkachasiga o'xshagan. Halol, xuddi shunaqa. Halol 40 ta bo'ladi. O'shandan bitta olib qo'yasiz yokida boyagina yetmagan payti, qanaqadir paytda qorningiz och qolib qolishi mumkin, boshqa bo'lib qolishi mumkin. O'sha paytiga yeb olish uchun. Shunaqa. Anaqachi non masalasi. Nonni men o'zim qilganman u yoqda. Boyagina pechka olib, o'zim pechkada yopaman. Endi hamma ham baribir qovurmaydi-ku. Shunaqa, endi hamma ham qovurmaydi. U yoqda asosan guruch iste'mol qilishadi nonni o'rniga. Biz ham endi borgan paytimiz karantinda majbur boyagina ish yo'q yoki ko'chaga chiqadigan narsa yo'q. Ishlasangiz bo'larmidi o'sha payt? Misol uchun men aytmoqchi bo'lgan 1 yillik kurs mobaynida ishlasangiz bo'larmidi? Ishlasa bo'lar edi, lekin men ishlamaganim yaxshiroq bo'lgan deb o'ylayman. Sababi o'qiganingiz ma'qul bo'ladi. Til kursi uchun. Necha soat dars bo'ladi? Bir kunda til kursini hop, bir kunda 3 para bo'ladi. Где-то 2,5 soat, 3 soat bo'ladi. Undan keyin nima ishlar qilinadi? Undan keyin o'zingiz vaqtingiz erkin grafik bo'ladi. Undan keyin xohlasangiz misol uchun ko'chaga chiqib sport yoki boshqa narsa. Bizning ishimiz boyagina aytganimdek boyagina sport qilamiz, boshqa qilamiz. Keyin kechga ovqatlanamiz edi. Kechasi tushib, men kakpolojni 2 soat dars qilardim. Yo'qda, kakpolojni 2 soat, 1 soat kamida dars qilardim. Har kungi darsligimni qaytarib yokida yangi so'z o'rganishga harakat qilardim. Chunki bilasiz, Xitoy tilini iyerogliflari juda keng qamrovga egada. O'sha uchun. Shunaqa. Tushunarli. Demak, keyingi savolim shaxsiy savol. Shuncha o'qidingiz, nima oldingiz, diplom oldingiz. Qaytish sababi nima? Qaytish sababi birinchidan til kursini o'qidim, bakalavrda o'qidim. O'zim uchun nima desam bo'ladi? O'zim uchun misol o'zim xohlagan narsani
qisman bo'lsa ham erishdim o'sha shaharlar ko'rish, misol aylanish yoki chet davlatda o'qish, chet davlatda diplomini olish, chet davlatni boyagina atmosferasini, sivilizatsiyasini, boyagina texnologiyalarini, hamma narsasini ko'rishga muvaffaq bo'ldim. Endi ayrim bir sabablarga ko'ra, oilaviy sabablarga ko'ra qaytishga majbur bo'ldim. O'sha uchun. Yana qaytish niyat bor, ketmoqchisiz. Xudo xohlasa endi magistraturaga yana borish niyatim bor. Xudo xohlasa. Bola chaqali. Shunaqa. Davom et. Ha, shunaqa. Xudo xohlasa. Tushunarli. Keyingi savolim men endi o'zimni prosta beradigan oddiygina savol. Men hech qanaqa tayinlamayman. Buni ko'pchilik bizlarni kuzatadiganlar biladi. Va u kelib chiqqan, shu oddiy suhbat bo'lgan uchun kelib chiqqan uchun sirasiga aytib o'raman. Xitoyda o'qiydi, Germaniyada o'qiydi, Amerikada o'qiydi, misol uchun Shveysariya bor, ko'p davlatlar bor, ko'p shaharlar bor o'qiladigan. To'g'rimi? Misol uchun talab ko'p demoqchiman-da. Aynan o'zbek xalqi ko'pincha Germaniyaga ketadi. Yoki ishlagani, misol uchun, to'g'rimi? Amerikaga ishlagani ketadi. Yoki Rossiyaga ketadi. Lekin hozirgi kunda statistikaga qaraganda Xitoy ko'proq talab bo'lib qolganda. Nima uchun misol uchun Germaniya zo'r. Men hech qachon yomonlamayman o'tlarni. Amerikani misol uchun daromad topish darajasi misol uchun to'g'rimi? Pulli qonun demoqchiman o'tlarni. Xitoy bilim. Shunaqa. Lekin to'g'ri rivojlanish bo'yicha pastda birinchi o'ringa chiqqan. Nimaga aynan shu davlatlardan ko'pchilik voz kechdi? Hali ham boradi demoqchiman, foiz kam. Men o'zimni tushuncham endi hammani har xil tushunchasi bor. Men o'zim o'ylashimcha boyaginday oldin bilsak, ingliz tilini o'rganish darajasi bitta ikkita odam o'rgansa o'dir deydi. Hozirgi kunga kelib turib oddiy hol, misol uchun. Hozirgi kunga kelib turib, to'g'rimi? Zamon o'tyapti. Sivilizatsiya rivojlanish bo'lyapti o'sha uchun. Xo'p, endi aytmoqchi bo'lgan narsam nimaki, oldin ingliz tili dunyo tili bo'lgan bo'lsa, hozirgi kunda Xitoy tili ham dunyo tiliga yaqinlashyapti. Oldin rus tilidan keyin ingliz tilida. Endi Xitoy tili almash arafasida. Qachon bo'ladi u narsa aniq emas. Lekin vaqt soat kelib turib bo'lsa kerak menimcha, yana bo'lmadi. Qaysi davlat, qaysi shahar rivojlansa, o'shani tilini ko'proq o'rganishga o'rgatyapti. Talab shunaqa. Chunki ishlab chiqarish bo'yicha, misol uchun, любой davlatga borsangiz ham, любой bitta narsani olib ko'rsangiz ham made in China. Shunaqa. To'g'rimi? Shunaqa. Xitoydan chiqqan. Shunaqa. Ishlab chiqarish baribir. Hamma narsasi Xitoy. O'shaning uchun ham menimcha men shuni tushundim. Ko'pchilik o'sha voz kechib turib Xitoyga. Endi men boshqa davlatlarni, boshqa shaharlarni yomonlamayman. Uning o'ziga yarasha go'zal tabiati bor, o'ziga yarasha puli bor, ishlash anaqasi bor, sharoitlari bor. Lekin Xitoyga juda ham ko'p hozir urg'u berilgan. O'shani hisobiga hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, hozir temada ko'p bo'lib ketdi. O'sha sotsial setlarda ham e'tibor bergan bo'lsangiz, aynan O'zbekistonga Xitoylar kirib kelishi ko'pchiligiga anaqa bo'lyapti. Yoqmayapti. Noto'g'ri tushuncha bo'lyapti. Men o'zimda ham noto'g'ri tushuncha hosil bo'lgan. To'g'risi, nima uchun ular bizga shunaqa bostirib kirib kelib, bizning yerimizni, даже bayroqlarini o'zini uchastkani sotib olsa, uchastkalariga o'zini ularda madaniyatida haqiqatan shunaqa narsasi bor, lekin biz ham ko'p gapingiz bo'ldi. Biz ham ko'p joylarga boramiz, boshqa shaharlarga borganimizda, ularga qaraganimizda uylarini ko'rasiz. Endi bizga u narsa erish tuyulishi mumkin. Misol uchun bayroq qanaqadir narsalar taqinchoqlar darvozasiga yoki u joyga osib qo'yish. Biz uchun qanaqadir erish tuyulishi mumkin, lekin ular uchun qanaqadir madaniyat. Xuddi shu narsa bayroqni olib qo'yadi yoki boshqa narsa qilib qo'yadi, ular uchun madaniyat. O'sha uchun ham bu narsani unaqa o'zbeklar u narsani boyaginday ko'rmagan, bilmagan odamlar hazm qila olmaydi. O'sha uchun biz borgan paytimizda bizga ham noto'g'ri bo'lgan. Tushuncha bo'lganda, nima uchun bunaqa osib qo'ygan deb turib, ularning shiori ham boshqacha shior ekan. Bizdan ma'nosi shunaqa ekan. Shiorni eslolmayman. Biz birinchimiz hamma narsa biz qila olamiz degan ma'noda bir shiori bor ekan. Hozir eslolmadim, eslasam aytib beraman. Hozir shu ism kelib qoldi. Shu bayroqlar osib qo'yadi, o'zini yozuvlarini osib qo'yadi-ku. Men Xitoy yomonlamayman, prosta Xitoy hozir shunaqa rivojlanib ketgan, talab bo'lgani uchun men hozir bizani biladiganlarga, bizani ko'radiganlarga, ota-onalarga men prosta o'zimning fikrimni aytaman.
hozirgi kunga kelib turib farzandinglarga menimcha til o'rgatadigan уже fursat yetdi. Chunki bunga hamma 100% почти o'tib bo'ldi. Iloji boricha men deb o'ylayman. Shunaqa. Til o'rganib kerak. Chunki har bitta ota, ona farzandiga misol uchun investitsiya kirgizsa, hech qachon yutqizmaydi va afsuslanmaydi. Chunki qaysi biznesga pul tikasiz, qaysi biznes pul tiksangiz, u biznes o'lib o'xshamagan taqdirda ham farzandingizga bergan misol uchun o'sha tikilgan pul, bilimiga tikilgan pul hech qachon yomon bo'lmaydi, chunki baribir kelajagida bo'ladi. Til hozir birinchi o'rinda bo'lib qoldi. Til bilmasa, hamma ishxona ham qabul qilavermaydi. Menimcha shunaqa. To'g'rimi? Misol uchun sizlar o'qiyotgan paytingizda ham qancha o'zbeklar bo'lgan u yerda, sizlarning o'zinglarni shu universitetingizda? 6 ta yoki 7 ta ko'p emas. Ko'p bo'lmagan. Lekin talab bor. Butun dunyo bo'yicha boradi. Butun davlat bo'yicha, har xil davlatlar bo'yicha endi inostanskiy o'quvchilar, chet ellik talabalar bor. Juda ko'p auditoriya. Xavfsizlik borasida qanaqa? Misol uchun ko'chada yurish, misol uchun. Amerikada misol uchun shunaqa shtatda bor. Kerak bo'lsa otib ketadi. Yo'q, ularda unaqa emas. Nabrot ularda, misol biz chet ellik bo'lib ularga boryapmiz, ularni tilini o'rganyapmiz, madaniyatini o'rganyapmiz, ularni ta'limini olyapmiz misol uchun. Ularga nabrot biz borganimiz ularga yoqadi. Xitoyliklar odamlar ham ko'chada yursangiz ham, misol uchun boshqa joyda yursangiz ham, qayerdansan, u yoqdan deb turib bizga nabrot qanaqadir so'z o'rgatishga keladi, tanishmoqchi bo'lishga keladi, misol uchun hurmat qiladi demoqchiman. O'zbeklarni yoqtirish darajasi qancha? O'zbeklarni yoqtirish darajasimi? Ular yoqtirish. Hop, boyaga aytganimdek 50% olsaylik, misol talab misol 50% bor, lekin o'shani где-то 30-35% yoqtiradi. Xitoyliklar. Примерно endi nima uchun Xitoyliklar bilim berish anaqasi arzon? Universitetga kirish misol uchun arzon. Universitetga kirish arzon, lekin unda o'qish qiyin. Tushundim, lekin nima uchun ularga nima foyda beradi? Boshqa davlatdan misol uchun shu bordi, talabalar bilim olgan, o'qimoqchi. Ularga nima foyda beradi? O'zini xalqi yetadi. O'zini talabasi yetadi. Shu savolni endi men eshitgan berishgan, o'sha hodisim tushib qolgani uchun men beraman. Nima uchun aynan misol uchun boshqa davlatlardan borganlar hamma misol uchun o'zbeklar ham bor, o'sha yerda o'qishadi. Lekin to'g'risini aytaman, O'zbekistonga qaraganda Xitoyda o'qish arzon. Shunaqami? Nima uchun arzon? Nima uchun arzon? Boyagina chet ellik talabalar o'ziga jalb qiladi. Boya aytganingiz savolingiz ham o'rinli. O'zini aholisi yetmaydimi? O'zini aholisi yetib juda ham ko'p demoqchiman. Lekin bular nima? Men o'zimni, meni ham o'zimni dunyoqarashim. Bular chet ellik talabalarni olib kelyapti-yu, o'qityapti, tilini o'rgatyapti, dinini o'rgatyapti. To'g'ri, din emas, madaniyatini, urf-odatlarini shunaqa hamma joyini ko'rsatyapti. Misol uchun biznesi bormi, rivojlanishi bormi, hamma narsasini ko'rsatyapti. Bolalar o'sha narsaga qiziqyapti. Endi til o'rgangan bolalar yo'qda ishlab qolishadi. Misol uchun men o'zim ham hozirgacha ishlamoqchiman. Misol borgan, yana qaytib borish niyatim bor. Yana bu yoqqa boraman, ishlayman. Hop, nima ish qilishim mumkin degan savol bo'lishi mumkin. Yo'qda, baribir. O'zbekistonda misol uchun biznesmenlar boradi, yoqqa Xitoyga boradi. Men o'zim juda ko'p guvohi bo'lganman. O'zimiz tarjimonlik qilganmiz ularga. Hop, ularga zavod kerak bo'ladi, fabrika kerak bo'ladi, qanaqadir stanok kerak bo'ladi. O'sha narsalarni O'zbekistonga yetkazib berish yo'nalishi ham, o'shani o'zi ham misol uchun sizni oilangizga, misol uchun o'zingizdan orttirishingizga, Xitoyda yashashingizga, erkin grafik asosida ishlashingizga misol uchun bemalol yetadi. O'shani hisobiga ham Xitoy shu narsani boyagina talabalar, chetdagi talabalar kelsindan keyin tilimizni o'rgansin, boyagina ham sivilizatsiyaga, ham tilga, ham madaniyatga o'rganish. Mana shu biznesmen deganingizga menga anaqam lichkamga yozishdi, Telegramdan chiqishdi. Biznes qiladigan akalarimiz bor ekan. O'shalar chiqishdida, menga dedi, ular endi tilni bilishmaydi, lekin Xitoy bilan aloqa qilishadi. Ya'ni oldi berdi qilishadi. Ular aytayaptiki, menga men o'zim qilmoqchiman shuni. Ya'ni Xitoy tilini o'rganib, men o'sha biznesni o'rtada turgan odamni olib tashlab, men o'zim borib, o'zim olib kelmoqchiman. Men aytolman. Nechta o'rtada turadigan odam ham misol uchun oshqozonda bor, u ham yeydi-ku. Shunaqa.
to'g'ri o'ylabsiz dedim. 1 yillik kursda o'qisangiz dedim. Men ularga taklif berdim. Shaharligida ham aytib berdim. Mana borsangiz shu yerda 1 yil o'qiysiz va o'sha biznesingizni davom ettirsangiz bo'ladi. O'rtadagi odam olib tashlaysiz, faqat o'zingiz ishlaysiz. Ya'ni misol uchun 50 so'm berayotgan bo'lsangiz, o'sha 50 so'm o'zingizda qoladi. Shunaqa. Ko'pchilik chiqadi men biznes yelkalaringizdagi biznesmenlar chiqib keladi. Bu yerda men aytmoqchimanki, Xitoyga faqat bilim olish uchun emas, tajriba olish uchun ham borsa bo'ladi. Shunaqa. Tajriba almashib yoki o'tga borib turib til kursini o'qib yoki bakalavr o'qib, magistr o'qib turib, o'tda ishlab turib, o'tda o'zini lavozimini, o'zini bilimini, o'zini malakasini oshirib, O'zbekistonga kelib turib, O'zbekistonni rivojlantirsa bo'ladi. Qo'shsa bo'ladi. Shunaqa. Bemalol. Va biznesmen akalarimiz deganingizga ko'pchilikda endi misol biznes o'zingiz ham bilasiz, biznesda pul normalniy o'ynaydi baribir. Pul bor, o'sha uchun ko'pchilik xohlashmaydi u narsani. Xitoy tilini qiyin deb o'ylashadi, o'rganish. Misol bir xillari bor, yo'q o'qiyman, o'rganaman. Biz o'zimiz ham guvoh bo'lganmiz o'sha yoshlari katta odam, bitta biznesmen akamiz. Biz o'qigan joyga borib o'qidilar. Biz o'qishni bitirib ketgandik, u til kursini bitirib ketgandik. O'sha biz bakalavrdamiz, bizdan so'rashyapti, sizlar qayerda o'rgangansizlar, qaysi shaharda? Palon shaharda. Hujjatlarni taxladik, kirdilar, o'qidilar. Hozir gaplashsaylik, bemalol muloqot qilishadi. O'zi 1 yil borib til kursini o'qib kelgan. Palon shahar deganingiz nomini nimaga aytsa bo'lmaydimi? Yo'q, endi har xil shaharlarda bor demoqchiman. Men o'zim endi unda nima deydi? Henan Jingzhou degan shaharda o'qiganman. Birinchi til kursini Jingzhouda o'qiganman, keyin bakalavrimni Nanjingga ko'chirganman. Tarixiy shahar. Xitoyda oldingi birinchi poytaxti bo'lgan. Hozir muzeylari, o'zining tarixi, xullas tarixi bor joy. Xitoyda o'qimoqchi bo'lganlarga nima tavsiya bera olasiz? Mana o'zimizning vatandoshlar. Menimcha, Xitoyda o'qiyman deganlarga faqat o'qish kerak bo'ldi. U yoqqa borgandan keyin men o'qishdan ko'ra ishga berilish kerak emas deyman o'zimcha. Faqat o'qisin, til o'rgansin, keyin ish bo'ladi. Keyin o'z taklif qiladi. Shunaqa. Ish topish oson. Bo'ladi. Til bilganga Mayli 1 yillik kursda til bilganga nech pulgacha hammaga qiziq bo'lsin. Ofitsial ish yo'q-da. Ofitsial ish yo'q. Study viza bilan ketiladi, ya'ni o'qish vizasi bilan ketiladi yoqda. Qanaqadir ish qiladigan bo'lsangiz, u kriminallik hisoblanadi. Ishlashingiz mumkin emas. Xo'p, endi boyagina til biladiganlarga deganim, har xil ish chiqishi mumkin. Boyagina aytib o'tganimdek biznesmen akalar boradi. U darsdan tashqari bo'ladi. O'shani inobatga olib qo'yishsin, qanaqadir Xitoyda yurgan hamyurtlarimiz bo'lishi mumkin, boshqalar bo'lishi mumkin. Boyagina o'qishdan tashqari 1 yillik podkurs chiqayotgandan keyin biznesmen akalarga boyagina zavodlar, fabrikalar bu narsalar topib berib, o'shanaqa поставщик qilib, misol uchun, o'shandan ham tarjimonlik qilib desak to'g'riroq bo'ladi. Gidlik qilib, bemalol. Xo'p, deylik, endi uni ham darajasi bor hozirgi kunda. Xuddi IELTS darajasi bo'lgani kabi, Xitoy tilini bilish darajasi ham bor. HSK deyiladi, u HSK 1 dan 9 gacha ketadi. Xo'p, uni примерно til kursini bitirdi deylik, $50 dan $100 kunlik daromad qilsa bo'ladi. O'sha tarjimonlik gidlik orqali qilsa bo'ladi. Undan tashqari yana undan tashqari misol uchun bittaga $2000 misol uchun bitta biznesmenga emas, 4 tasiga qarasin. Misol qo'ldan kelsa, eplasa. Shunaqa. Sen o'zbeklar eplaydi bunaqa narsa. Shunaqa. Demak, bor ekan, $1000 yo'q deganda puli bor. Shunaqa. Baribir borgandan keyin, tilni o'rgangandan keyin Xudo xolisa zo'r natija bo'ladi. Borish uchun nima qilish kerak? Borish uchun inglizchani o'rganish kerak. Men birinchi aytadigan narsam yoki inglizcha yoki xitoychani bu yerda endi boshlang'ich levelda bo'lsa ham o'rganib ketish kerak. Shu bu yoqqa borgandan keyin o'zlari qiynalmasligi uchun. Keyin yoqqa borgandan keyin boyagina o'zi topshirgan yaxshimi yoki qaysidir konsalting firma orqali topshirgan yaxshimi? Yo'q, endi o'zi topshirsa boyagina video ortida aytib o'tdim. Men o'zimni situatsiyam xuddi o'shanaqa narsa bo'lishi mumkin. O'sha uchun boyagina konsalting orqali topshirgan ma'qulroq. Ishonchli konsalting bo'lsa, bu nimasiga e'tibor berish kerak? Ishonchli konsalting. Xo'p, ishonchli konsalting birinchidan qancha vaqtdan beri o'qiyapti, ishlashyapti, u konsalting faoliyat qancha vaqtdan beri yurityapti, o'shanisiga ahamiyat berish kerak. Keyin
misol uchun o'sha shartnomasiga boyagi chiqarib berayotgan qog'ozlariga shunaqa GV yoki permission letter deyiladi, boyagina o'qishga kirish hujjatlari deyiladi. O'sha hujjatlarni olgandan keyin qanaqa top institutlar ro'yxatini, misol uchun har xil konsalting bor. Misol o'zimiz ham duch kelganmiz, top 1000 talik o'qishga kirgizaman deydida, lekin top 1000 talikda ro'yxatida turmaydi. Bu institutlar, ular berayotgan institutlar. Misol uchun bularga hamyurtlarimizga misol uchun boradigan bo'lsa, tavsiya qilamanki, konsaltingga borishsin, top 1000 talik institutlarga kiradigan Xitoydagi o'qishlarga ro'yxatini bering deb turib so'rashsalar, berishadi. O'shalarga kirsin deb tavsiya beraman. O'zi topshirsa kira olmaydi. Endi o'zi topshirsa kiradi. Ozroq endi qiyin, to'g'risi qiyin. Undan ko'ra konsaltingga murojaat qilish kerak. Shunaqa. Endi konsaltingga nafaqat olib kirib qo'yadi-ki, misol uchun bizlarda shunaqa transport xizmatigacha hammasini ta'minlab beradi-da. Boya endi biletlarni olib berishadi-ki, olib bergandan keyin misol uchun yordam berishadi. Endi kutib oladigan odam ham bo'ladi-da ularda. Kutib oladigan odam bo'ladi. Misol uchun aeroportga tushdingiz, undan keyin poyezd yoki metroga o'tirishingiz kerakmi, avtobusga minishingiz kerakmi, u narsani siz bilmaysiz, Xitoy tilini bilmaysiz. Bu yoqda tushganingizdan keyin angliyskini biladigan xitoyliklar juda kamroq. Misol uchun tushgan taqdiringizda ham aldash mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Shuning uchun konsalting bo'lsa, boyagina kurator kutib olib yoki gid qanaqadir kutib olib, o'zi tayinlangan xodimni kutib olib, olib borib joylashtirib yotoqxonasini hammasini hal qilib berishadi. Menimcha qiynalishmaydi deb o'ylayman. O'zi topshirgandan ko'ra. Demak, misol uchun farzandinglar yoki o'zingizlar bormoqchi bo'lsanglar, talabalar bo'lsa, bizani kuzatadiganlar bo'lsa, murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu reklama emas, biz yordam beramiz. Maqsadimiz nimadir foyda keltirish. Bizning maqsadimiz birinchi o'rinda foyda keltirish har bitta talabaga, qolib ketmasin. Men prosta ko'p ko'rganman, даже narxoz moliya institutini bitkazgan bolalar ham hozirgina emas, undan oldingi pokoleniya bolalar hozir ko'chada Yandexda kira qilib yuribdi, umrini prosta o'tkazyapti. Men bizning hozir kelajagi bolalarimizga, yoshlarimizga tavsiya qilaman, iloji bo'lsa ota-onalarga bu murojaatim, farzandinglarga pul tikinglar, qo'rqmasdan, chunki qaysi davlatga borishdan qat'iy nazar. Endi men Xitoy deganim, Xitoy rivojlanishi juda ham zo'r va talab shunga yarasha iloji bo'lsa yuborish kerak. Bor biznesga, misol uchun biznesga pul tutgandan ko'ra farzandingizga investitsiya kirgizganingiz chunki zo'r bo'ladi. Chunki manfaatli bo'ladi va o'zingiz shuni orqasidan rohat olasiz. Chunki o'zingiz farzandingiz, farzand ota-onaga hech qachon yomonlik ko'rmaydi. Bizani kuzatishda davom eting. Studiyamizda Javohir ukamiz bo'ldilar. Bularga rahmat deyman. Keyingi videolarimizni kuzatib boringlar, podpiskaga tashab qo'yinglar, like bosib qo'yinglar. Kommentariyaga o'zingizlarning fikringizni yoki savolinglar bo'lsa bemalol yozsanglar bo'ladi. Men har bittasini o'qib chiqaman va o'zim javob berishga harakat qilaman. Keyingi syomkamiz, xudo xolasa, ko'rsatuvimizni iloji bo'lsa o'ta biznes qilgan yana bitta tadbirkor akamiz bilan suhbat qilamiz. Xudo xolasa bizani kuzatishda davom eting. Bizani o'tkazib oling. Hammaga rahmat.